Assalomu alaykum chorva dunyosi obunachilari, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Mana sizlarga Xudo xolisi bugun hafta kuniga dushanba. 2025-yil 16-iyun. Toshkent viloyati Sho'ra mol bozori yonidan video syomkamizni boshladik, o'rtoqlar. Oldingi chiqargan partiyamizdan Xudo xolisi sotilib bo'ldi. Mana bugun yangi partiyalar keldi, o'rtoqlar. Mana gibrid egizaklarimiz. Bittasi mana, ikkinchisi mana, o'rtoqlar. Общий soniga 6 bosh. 2 bosh erkak, 4 bosh urg'ochi. Chorva dunyosiga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, qo'ng'iroqcha tugmachalarini bosib qo'yasizlar. Shunaqa videolar Xudo xolisi birinchilardan sizlarga yetib boradi, o'rtoqlar. Birinchilardan. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Layklarni ayamsizlar, Xudo xolisi. Buzoq so'ragan do'stinglarga, yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar. Hop, buzoqlarni tanishtirishni boshladik, o'rtoqlar. Бушенский mana. Urg'ochi buzog'imiz. O'zbekiston bo'ylab har doimgidek доставка si o'zimizdan. Ekrandagi nomerlar 24 soat aloqada, o'rtoqlar. Narxi 11 million so'm, o'rtoqlar. 11 million so'm Бушенский. Sigirim tug'di, qo'shib qo'yaman degan ukalarimizga. Egizga qo'shib olaman deganlarga mana bittasi, mana ikkinchisi yotibdi. Xo'p, Бушенский narxini aytdik. Российский imiz 10 million so'm, o'rtoqlar. O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan. Aytib o'tirgan narxidan ozgina xayri bor, o'rtoqlar. Xo'p, egizaklarimiz. Mana bittasi. И mana ikkinchisi. Bunisi buqacha. Bunisi urg'ochi, o'rtoqlar. Bularning narxi ikkalovi bir joyda 22 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan, o'rtoqlar. Mana. Bir sutkalik, o'rtoqlar. Sigirim tug'di, qo'shib qo'yaman degan ukalarimizga. Angus ishqibozlariga mana Angus urg'ochi. Bu ham bir sutkalik, o'rtoqlar. Buni narxi 12,5 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan. Yana bitta gibrid buqachamiz qoldi mana. 12 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan. Bu gibrid. Hozir bu yerda общий 3 ta gibridimiz bor. Mana bitta, bu egizak ikkinchisi, o mana uchinchisi. И Angus. Бушенский, Российский. Chorva dunyosi YouTube kanali rivoji uchun hissanglar qo'shgan oldindan rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.